Korrupsiyaga kundalik hayotimizning deyarli har bir kunida to'qnash kelishi mumkin. Mana masalan, davlat tomonidan ko'prik qurish uchun tender e'lon qilindi. Mansabdor shaxs tenderni yutib olish uchun buyurtma summasining ma'lum qismini o'ziga berishni so'raydi. Buning natijasida ajratilgan pul summasining ma'lum qismi yo'qoladi. Natijada ko'prikni qurish uchun ko'zda tutilgan talablar to'liq bajarilmaydi. Rejada ko'rsatilgan ko'prik esa jiddiy kamchiliklar bilan quriladi. Bunga o'xshash vaziyat nafaqat tadbirkorlikda, balki tibbiyot sohasida ham ko'zga tashlanadi. Masalan, tug'ruqxonaga ikkita bo'lajak ona tashrif buyurdi. Ulardan biri ikkinchisiga qaraganda boyroq va maxsus qulayliklar uchun ma'lum miqdorda pul berdi. Ikkinchisi esa umumiy tartibda yotqizildi. Ikkalasining ham to'g'ri vaqti yetdi. Boyroq ayol pora berganligi uchun unga o'z vaqtida yordam berildi. Ikkinchisiga esa pul to'lash lozimligi va keyin xizmat ko'rsatilishi aytildi. Bunga o'xshash holat oliy ta'limda ham kuzatiladi. O'qituvchini darslarni o'z vaqtida qiladigan, faol qatnashuvchi, kutubxonada ilmiy izlanadigan talabadan ko'ra, darslarga kelmaydigan, topshiriqlarni o'z vaqtida bajarmaydigan talaba ko'proq qiziqtiradi. Sessiya vaqti kelganda o'qimaydigan talaba vositachi ko'magida o'qituvchiga imtihondan o'tish uchun pul beradi. O'qituvchi esa pul evaziga uning imtihondan o'tishini kafolatlaydi. Natijada jamiyat va davlat hayotiga bilimsiz kadr yetkazib beriladi. Bu vaziyatlarning barchasi belgilangan mansab vakolatlarini qonunga xilof ravishda suiiste'mol qilish hisoblanadi. Bu korrupsiya deb ataladi. Bizning qonunchiligimiz bu tarzda qonun chetlab o'tishga yo'l qo'ymaydi. Nima qilish kerak? Bunga turli yo'llar bilan erishish mumkin. Birinchi navbatda, davlat organlari xizmatchilarining faoliyati ustidan jamoatchilik nazoratini va OAV faoliyatini kuchaytirish lozim. Ikkinchidan, qonun hujjatlarining barchaga nisbatan barobar qo'llanilishiga erishish kerak. Ya'ni, aholi o'rtasida tabaqalanishga yo'l qo'ymaslik lozim. Uchinchidan, qonun hujjatlarida korrupsion normani tahlil qilish va qonun bo'shliqlarini bartaraf etish lozim. Buning uchun esa barchamiz mas'ulmiz. Korrupsiya sizga ham tahdid solishi mumkin.